As-salatu vesselamu ala rasulihi khatimil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, as-salamu aleykum ve rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hamzata Anas ibn Malik radıyallahu anhu khadimi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Bu hadis-i şerifini Anas ibn Malik Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ye yoshlik vaqtlarida 10 yil xizmat qilgan xodimlari bo'lgan zot rivoyat qilyaptilar. Hadis sharifni Imom Buxoriy, Imom Muslim o'zlarining Jami'u Sahihlarida keltirganlar. Bu hadis sharif ko'pchilikka ma'lum bo'lsa ham biz shuni qisman ba'zi izohlari bo'lganligi uchun izohlab o'tamiz. Sizlarning bittalaringizni iymoni komil bo'lmaydi, hatto o'zining birodariga, o'zining manfaatiga bo'lgan yaxshi narsani yaxshi ko'rmasa, degan hadis sharif. Shu yerda ah kalimasi arab tilida birodariga degan kalima bor. Qur'oni Karimda Estaizu billah va laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Bundan tashqari va laqad arsalna ila Samud ahohum soliha, ya'ni Samud qabilasiga birodarlari solihni jo'natdik va hokazo ko'p qabilalarga birodarlari deb ah kalimasi bilan keltiriladi. Dinsiz bo'lgan, hali dinni bilmasdan mushrik bo'lgan kishilarga ham payg'ambarlarni birodari deb kalima zikr qilinyapti. Mana bu yerda ham ahun kalimasini oyatlardan shu mazmunni bilib qolingandan keyin bir savol paydo bo'ladiki, xo'p, mu'min birodariga o'zi uchun manfaatli bo'lgan narsani yaxshi ko'radi kishi. Bu iymonning alomati, juda yaxshi tushunarli. Dinsiz bo'lgan odamlarga nisbatan o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsani qanday yaxshi ko'rmoqlik kerak? Ahun kalimasidan hadisni sharh qiluvchi kishilar ahundan murod kofir, murod ham kofirlar ham bo'lishligi mumkin, iroda qilsak bo'ladi. Mana valaqad arsalna ila samud ahohum solihan, ahohum ya'ni birodarlari deb samudni birodari deb solih alayhisalomni yod qilinyapti. Mana bunga qaraganda u payg'ambarlar kofir bo'lgan kishilarga nimani xohlashganlar? Ular hidoyatni, islomni xohlashganlar. Ana o'zining manfaatiga bo'lgan narsani, o'zini foydasiga bo'lgan narsani boshqalarga ham yaxshi ko'rmasa iymoniylar komil bo'lmaydi degan hadis sharifga qaraganda biz hamma yer yuzidagi kofirlarga birinchi hidoyatni, islomni orzu qilishimiz kerak ekan va o'zimizning yelkamizdagi vazifani bularga ham da'vat bilan yetkizmoqligimiz kerak ekan. Bularga ham biz o'zimiz uchun islomni yaxshi ko'ramiz, demak hidoyatni yaxshi ko'ramiz. Mana bu narsani kofirlarga, dinni bilmay yurgan kishilarga ham e'lon qilib, bu hidoyat eng olamdagi yaxshi narsa ekanligini e'lon qilmoqligimiz kerak ekan. Shunda iymonimizni komilligini alomati bo'lar ekan. Musulmon birodarlarimizga bu hidoyatning davomiy bo'lib qolishligini yaxshi ko'rmoqligimiz kerak.
ular shu islom asosida qolishligini yaxshi ko'rmoqligimiz kerak. Ana bu birodariga degan kalimada kofirlarni ham islomga kirishligini orzu qilishligimiz kerak. Musulmon birodarlarimizga bo'lsa islomdagi davomatni yaxshi ko'rmoqligimiz kerak. Shuning uchun kofirlarni duo qilingan vaqtda ularning ishlariga rivoj berishlikni emas, u ishlariga rivoj bo'lishligi ular uchun zarar narsa. Ularning islomga hidoyatlanishligini duo qilinmoqligi kerak. Ularni islomga da'vat qilinmoqligi kerak. Islomning yaxshiligini tushuntirilmoqligi kerak. Mana bu biz dinsiz bo'lgan kishilarga yaxshi ko'rgan narsamiz hidoyat bo'lmoqligi kerak. O'zi uchun manfaatli bo'lgan degan kalimada o'zi uchun manfaatli bo'lgan narsa, har bir kishi o'zi e'tiqod qilgan narsa, manfaatli deb e'tiqod qilgan narsa manfaatli bo'lavermaydi. Odamlar manfaatli narsani, zarar qiladigan narsani o'lchovi o'zlarida bo'lishlari mumkin emas. Alloh subhanahu va taoloning tarozisida insonlarga manfaatli degan narsa manfaatlik. Agarchi odamlar uni zararli deb tushunsa ham. Alloh subhanahu va taoloning tarozisida insonlarga zararli deb ko'rilgan narsa odamlarning hammasiga zararli, agarchi odamlar uni manfaatli deb bilsalar ham. Shuning uchun ba'zi bid'at ishlarini qilayotgan kishilar o'zlariga ma'qul deb ko'rishgan bo'lsa, buni bizga foyda qilyapti bu narsalar deb e'tiqod qilgan bo'lsa-yu, uni boshqalarga ham ilinaylik degan bo'lsa, bu iymonning alomati bo'lmaydi, birodarlar. Manfaatli degan narsa Alloh subhanahu va taoloning tarozisida manfaatli bo'lishi kerak. Astaizu billah, asa an takrahu shay'an wa huwa khayrul lakum. وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وانتم لا تعلمون sizlar ko'p narsani yomon ko'rasizlar, mumkin u narsa sizlarga foyda bo'lishligi mumkin. Ko'p narsalarni yaxshi ko'rasizlar, u narsa sizlarga zararlik bo'lishligi mumkin. Alloh biladi, sizlar bilmaysizlar, deydi Alloh taolo. Shundan o'ylab qolinmasinki, men o'zim uchun manfaatli, o'zimga yaxshi ko'rgan narsamni boshqa birodarimga yaxshi ko'rishligim iymonning alomati ekan deb turib, o'ziga yaxshi deb e'tiqod qilgan narsa, vaholanki shariat uni yomon degan bo'lsa, buni boshqani targ'ib qilishligi iymonning alomati deb tushunib qolinmasligi kerak. Mana hozirgi ko'p yoshlar shariatga xilof bo'lgan ishlarni qilib yuribdi, boshqa birodarlarimiz ham shunday bo'lsa ekan deb. Biz u narsani iymonning alomati demaymiz u narsa. Balki bular zararli narsani manfaatli deb yurishdi. Dinsiz odamlar odamlarni, dindor kishilarni ham dinsiz bo'lishligini orzu qilishadi. Bun bilan ular o'zlariga zararli narsani, o'zlariga zararli bo'lgan narsani tushunmasdan boshqalarni ham zararli narsaga tortayotganligini bilishmaydilar. Odamlar foyda zararning o'lchovi odamlarga berilsa, mana bunday muvozanatsizlik vujudga keladi. Bu demak, bu hadis sharifdan biz ko'proq tushunib qolganmizki, o'zi uchun manfaatli, o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsani birodariga yaxshi ko'rmaguncha iymoni komil bo'lmaydi degan hadisdan ba'zi tabiatdagi muhabbatdan murod bashariy insoniy muhabbat murod emas. Bu yerda murod diniy muhabbat. Dindagi yaxshi deb e'tiqod qilingan narsalarni birodariga yaxshi ko'rmaguncha, din yaxshi deb e'tiqod qilgan narsalarni albatta mu'min kishi o'ziga bo'lishligini orzu qilardi. Mana bu narsani birodariga, ya'ni musulmon birodariga shu hidoyatni nasib bo'lib davom etishligini yaxshi ko'rishlik, kofir bo'lgan birodarlarga bo'lsa, ularning ham islom yo'liga hidoyatlanishligini yaxshi ko'rishlik iymonning alomati deb tushunilmoqligi kerak. Bu insonlar tabiati, ba'zi narsalarda o'zimga bo'lsin degan tabiat insonlarning hammasida bu tabiat bilan yaratilganmiz.
Bu tabiatdan ba'zi o'rinlarda voz kecholmay qolishligimiz mumkin. Bun bilan biz iymonning alomati deb bungagina qaytib qo'yishligimiz to'g'rimas bo'lib qoladi. Demak, bu yerda o'zimiz uchun yaxshi ko'rgan narsa diniy muhabbat bo'lmoqligi kerak. Ana sizlarning bittalaringizning iymoni komil bo'lmaydi. Hatto o'zining birodariga o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'rmaguncha degan hadis sharifning mazmunlarining bir qismi mana shu bo'lsa kerak vallohu a'lam. Alloh subhanahu va taolo musulmon birodarlarimizga hidoyatning haqiqatda davomatini yaxshi ko'rmoqligimiz kerak, xuddi o'zimizga yaxshi ko'rgandek. Boshqa dinni tanimagan kishilarga ham Alloh subhanahu va taolo hidoyatni nasib qilsin deb duo qilishlik bilan birga bu yaxshi narsani o'zimizga atrofimizda imkoniyat bo'lgan o'rinlarga e'lon qilishlik bilan bu narsani biz o'zimizning shaxsiy hayotimizda, ijtimoiy hayotimizda, tariximizda yaxshi ekanligini bildik. Sizlar bilmayotgan bo'lsanglar, sizlarga ham mana bu hidoyatni ilindik. Shu hidoyatni e'lon qilyapmiz shuning uchun deb e'lon qilishligimiz dinsiz odamlarga ham yaxshi ko'rishligimizning belgisidir birodarlar. Mana ko'p vaqtlarda ba'zi kishilar birodar bo'lib yuriladi, uzoq vaqtlar yurgandan keyin u boshqa yo'lda, bu boshqa yo'lda bo'lgandan keyin yoshi bir vaqt yetganda birodar shu vaqtlarda bizni urib ham bo'lsa yo'lga solmagan ekansan-da, biz juda ko'p umrimizni zoya qilibmiz degan narsani har bir kishi o'zini shaxsiy hayotida guvohi bo'lgan. Ba'zi kishilar bunga so'kib urib ham bo'lsa, bu hatto qattiq bir zajirlar bilan bizni to'g'ri yo'lga solmagan ekansan deyishligi dunyoda mana guvohi bo'lganmiz. Oxiratda bo'lsa, albatta attan qilinishligi muqarrar. Ular jasadlarimizni bir judo qilib bo'lsa ham to'g'ri yo'lni, hidoyatni bizlarga majbur qilib ham bo'lsa tushuntirmagan ekansizlar deb attan qilishlari muqarrar. Shuning uchun xoh ular xohlasinlar, xohlashmasinlar, biz e'lon qilishlik bilan birodarlarimizga yaxshi ko'rgan narsalarimizni e'lon qilmoqligimiz kerak. Agar mashhadi sharifni hayot